Yangiobod tumanida energiya resurslaridan samarali va tejamkorlik bilan foydalanishni tashkil etishga qaratilgan seminar o'tkazildi. Tuman prokuraturasi tomonidan tashkil etilgan tadbir xususida navbatdagi lavhamizda so'z yuritiladi. Energetika sohasida tejamkorlikni oshirish, muqobil turlardan foydalanishni ommalashtirish orqali iste'molda barqarorlikka erishish mumkin. Shu maqsadda Yangiobod tumanida energiya resurslaridan samarali va tejamkorlik bilan foydalanishni tashkil etishga qaratilgan seminar o'tkazildi. Tuman prokuraturasi va tuman ichki ishlar bo'limi hamkorligida uyushtirilgan tadbirda hududdagi tadbirkorlar, fermerlar, korxona va tashkilotlar rahbarlari, mahalla fuqarolar yig'inlari faollari ishtirok etishdi. Unda ta'minotchi korxonalar mutaxassislari tomonidan muqobil energiyaning iqtisodiy samaradorligi afzalliklar uchun turilib, foydalanuvchilar uchun belgilangan imtiyozlar haqida ma'lumotlar berildi. Tadbirga Jizzax Politexnika oliygohi professor o'qituvchilari ham taklif qilinib, mavzu yuzasidan yig'ilganlarga tushunchalar berishdi. Ta'kidlash joiz, tumanda yoqilg'i energiyadan noqonuniy foydalanish holatlarini bartaraf etish va oldini olish, ulardan samarali va oqilona foydalanish orqali iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu ma'noda iste'molchilar tomonidan elektr energiyasi va tabiiy gazdan foydalanish qoidalariga rioya etilishi ustidan nazorat tadbirlari olib borilyapti. Ayni damda aholi o'rtasida muqobil energiya resurslaridan foydalanish bo'yicha targ'ibotlar qilinib, murojaatchilarga energiya tejovchi uskunalar o'rnatilmoqda. Seminar davomida ushbu o'rnatilgan uskunalarning afzalligi joyiga chiqqan holda o'rganildi. Bugungi kunda butun dunyoda yashil energiyadan foydalanish ommalashmoqda. Mamlakatimizda ham muqobil energiya turlaridan foydalanishni tashkil etish qo'llab-quvvatlanyapti. Tashkil etilgan seminar esa energetika sohasida tejamkor uskunalardan va muqobil turlardan foydalanishni ommalashtirishga xizmat qiladi.